Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aka-ukalar. Bugungi reysimiz mana xudo xolasa Moskvadan chiqyapti. Metro Kotelniki avtovokzalidan. Primoy reyslar. Toshkentdan Abusaxiy avtovokzaliga boradi. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga reyslarimiz amalga oshirilgan. Ko'rib turganingizdek mana klientlarimiz turibdi. O'zbekistonga xudo xolasa yo'lga chiqib ketyapti. Salonda ichki holatlarini ham ko'rsatamiz aka-ukalar. Bagajlar qo'yilgan. Bagajlar bepul, bemalol 100 kilogacha olsanglar bo'laveradi. Salonda ichki holatlar. Aka nima deysiz? Maslahat berasizmi? Primoymi? Chotkiymi? Konser hamma ishlayapti. Mana ko'rib turganlar. Keling aka tushing. Intervyu olamiz. Mana ko'rib turganlar avtobus ichki holatlarini. Primoy Moskvadan Toshkentga, Toshkentdan Moskvaga. Ko'rib turganlarda. Yangi komfortli avtobuslar ko'plar. Zaryadga qo'yadigan joylar, konteyner. Zaryadga qo'yadigan joylar ishlayaptimi akalar? Chotkiymi hamma yo'q? Konteyner, panzer hamma ishlayaptimi? Men ko'rib turganlar Moskvadan Toshkentga, Toshkentdan Moskvaga. Shunaqa ishonchli nomerlar kelsa, ekranlarga yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.